Senga bir hikoya aytib beraman. Farishtalar baxtni nimaligini tushunmagan odam bolasiga dars berib qo'yishni xohlashibdi. Baxtni yashirib qo'yaylik. Yashirganda ham osonlikcha topilmaydigan joyga berkitaylik. Natijada odam uni izlasin, topishga harakat qilsin, qiynalsin va oqibatda baxtni qadriga yetsin deyishibdi. Albatta bu ishni qilish vaqtida oson bo'lmasligini tushunib yetishibdi. Va yer yuzida baxtni yashirib qo'yishga arziydigan joy topisholmabdi. Bittasi tog'ni eng yuqori cho'qqisiga yashiraylik desa, boshqasi yo'q, aksincha ummonning eng chuqur joyida saqlaylik debdi. Albatta bu fikrlarni ma'qullashmabdi. Oxiri ulardan biri chiqib, yaxshisi baxtni odam bolasini o'z ichiga, qalbiga yashiraylik. Chunki uni izlarkan, o'z ichiga nazar solish hech kimni aqliga kelmaydi debdi.